Assalomu alaykum. Kodiz uchun maxsus Java'dan boshlang'ich darslar. Java'da maplarni o'rganishni davom etamiz. Bugun sizlar bilan xudo xohlasa mana identity hash map haqida gaplashamiz. Mana o'zimizga tanish bo'lgan grafikani qarasak, bu yerda hozir o'tgan darsdagidek ozgina farq qiladi. Linked hash mapni joylashishini ozgina o'zgartirdik. Hozir shu narsa bizga birmuncha qulaylik yaratadi. Ya'ni mana bu oltin qoidalari mana bu ikkita klassda bir xil bo'lgani uchun. Xo'p. Bugun biz aynan mana shu identity hash map klassi haqida gaplashamiz. Xo'p. Identity hash map klassi map interfeysida implementatsiya olgan va map interfeysi taqdim etgan barcha messlarni overwrit qilib olgan, ya'ni realizatsiyasini yozgan. Va mana bu oltin qoidalarga qaraydigan bo'lsak, hash map klassi bilan bir xil. Bu yerda bu narsalarni o'tgan darslarda ko'rganmiz. Xuddi shu narsalar identity hash mapda ham bor va ular ishlash prinsipi ham bir xil. Xo'p, endi kodga o'tsak. Mana identity hash map klassi. Agar mana shunga boradigan bo'lsak, mana bizda identity hash map klassi. Bu extension olgan ekan abstract mapdan bu bizga kerak emas va implementatsiya olgan map interfeyslar. Bundan tashqari serializable, clonable interfeyslardan implementatsiya olgan. Xo'p, konstruktorlari 4 xil konstruktor bor, ishlash prinsipi ham bir xil, hash map tipi bilan va mana bu metodlarni ishlash prinsipi bir xil. Xo'p, farqi nimada unda? Agar oltin qoidalar ham bir xil bo'lsa, metodlar ham bir xil bo'lsa, nima uchun unda ikkita bir xil klass yaratildi degan savol tug'iladi. Albatta, ozgina bittagina farqi bor. O'shani hozir tushuntirishga harakat etaman. Deylik, mana bizda hashmap obyekti bor, ya'ni map. Hashmap obyekt yaratdik. Xo'p, integer va string, ya'ni keylar bizda integer va qiymatga string qo'shyapmiz. Xo'p, o'tgan darsda biz savollarni o'zini qo'shgan edik. Endi kelinglar bu yerda bitta integer obyekti yaratib, mana i1, i2 va o'shalarni biz aynan mana shu mapga joylashtirdik va hozir ko'ramiz. Konsolga chiqarib, bizda aynan mana shu ikkita entry obyekti mavjud. Mana shu mapda ikkita entry obyekti mavjud. Biz hozir hashmap ishlatyapmiz. Xo'p, endi qaranglar. Biz hozir mana bunda yaratsak, ya'ni ikkita boshqa obyekt yaratdik, lekin ularning qiymatlari bir xil. Buni ham qiymati 101, buni ham qiymati 101. Agar hozir mana ishlatadigan bo'lsak, bizda faqatgina bitta obyekt mavjud. Ya'ni hashmap klassi mana shu ikkita obyektni qiymati bir xil ekanligini, ya'ni mana bu key sifatida biz hozir mana shu ikkita obyekt ishlatyapmiz. Mana shu obyektlarning qiymati bir xil ekanligini bildi. Va ikkinchiga mana bu yerda qo'shayotgan paytimizda, agar mana shuni hozir konsolga chiqarsak, bizda bunday narsa konsolga chiqadi. B degan narsa bo'ladi. Ya'ni mana B chiqdi. Sababi mana bu yerda hozir 101 da B turgan edi. Biz I2 ni berib yubordik. Buni ham qiymati 101 ga teng ekanligini topdi va mana buni qiymatini update qildi. Ya'ni o'zgartirdi. Sizga o'zgartirib, buni jo'natib yubordi. Eski qiymatini jo'natib yuborar edi. Esingizda bo'lsa. Xo'p, endi biz mana shu joyda kelinglar mana identity hash map ishlatsak. Xuddi shu narsani hozir mana ishlatamiz. Endi mana qaranglar. Bu yerda bizda ikkita entry obyekti mavjud, va ularning keylari 101 bo'lib qoldi. Mana ikkita 101 key mavjud bo'lib qoldi. Xo'p, endi yana shu misolga sal boshqacharoq qaraymiz. Xo'p. Demak, hashmap bizda obyektlarning farqiga borar ekan. Sababi u bizda obyektlarni solishtirish uchun, ya'ni keylarni solishtirish uchun i1 ochga equals degan metoddan foydalanadi. Mana i2. Hozir mana shu holatda bizga keyin mana biroz o'qib qo'yaylik. Agar hozir ishlatadigan bo'lsak, mana shu holatda bizga true degan qiymat keldi. Ya'ni mana bu ikkita obyekt bir xil degan ma'noni anglatadi. Hozir 102 bo'lsa bu false chiqaradi. Chunki ularning qiymatlari bir xil emas. Mana uni solishtirsak true bo'ldi.
equals metodda eslaringizda bo'lsa, bu ikkita obyektning referensi, ya'ni pointerini emas, balki ularning qiymatini solishtiradi. Mana bu equals metodiga o'zi boradigan bo'lsak, bu mana integer klassda mana bunda yozilgan. Bu ularning qiymatlarini solishtiradi equals degan metod. Agar biz mana bu ikkita obyektni oddiygina mana bunaqa tengmi degan ma'noda oddiygina ishlatsak, bu bizga hozir false qaytaradi. Mana bu yerda hozir false qaytardi. Lekin ularning qiymatlari bir xil. Sababi bu ikkita tenglik bizda faqatgina referenslarni taqqosladi, ya'ni pointerlar. Albatta biz bilamizki, bu bilan buni pointer farq qiladi, chunki biz ikkita obyekt yaratyapmiz, ularni pointerlar farq qil. Mana bu tenglik bizda faqatgina pointerlarni taqqoslaydi. Equals metodda esa ularning qiymatlarini taqqoslaydi. Xo'p, endi HashMap bizda aynan mana bu equals metodini ishlatadi. HashMap bizda aynan mana shu equals metodini ishlatadi, mana bu keylarni solishtirish uchun. Mana bunaqa key oldindan mavjudmi, yo'qmi degan savolga javob berish uchun aynan mana shu equals metodini ishlatadi. Xo'p, agar mana shuni hozir ishlatadigan bo'lsang, mana bitta obyekt joylashtirildi. Sababi HashMap bizda keylarni solishtirish uchun equals metodidan foydalanadi. Identity HashMap esa oddiygina ikkita tenglikdan foydalanadi. Ya'ni oddiygina mana bu tenglikdan foydalanadi. Agar hozir mana ishlatsak, Identity HashMap bu yerda H2 Identity HashMap. Mana bizga mana shu qiymatlar keldi. Endi hozir juda ham bitta qiziq holatni ko'rishimiz kerak. Map to'shgan get deymizda, qaranglar, 101 deb yozib qo'yamiz. Endi bu sizlarga savol. Nima konsolga chiqadi? Bizda hozir ikkita, mana buni hozir olib tashlasak, mana bu olib tashlandi, ikkita obyekt bor, ya'ni ikkita entry bor, ularning key 101 ga teng. Biz mana shu yerda 101 ni konsolga chiqaramiz. Xo'p, null degan qiymat keldi. Hozir mana bundan birinchi null mana bundan keldi, ikkinchi null aynan mana bundan keldi. Mana oxirida bizda mana bu map qiymatlarni chiqaradi. Null degan qiymat keldi. Xo'p, darsimiz davom etamiz. Xo'p, bizga null qiymat keldi. Sababi biz bilamizki, identity HashMap keylarni solishtirish uchun mana bu tenglikdan foydalanadi. Ya'ni bu tenglik ikkita tenglik bizda referenslarni solishtiradi. Ya'ni pointerlarni solishtiradi desak bo'ladi. Bunaqa pointer mavjud emas, chunki bu как бы yangi obyekt sifatida bor. Mana bunaqa yozsak ham hozir bizga null qiymat qaytaradi. Mana mana shu null aynan mana shu yerdan chiqdi. Xo'p, endi identity HashMap'dan obyektni olish uchun biz keyini mana shu obyektning o'zini berib yuborishimiz kerak ekan. Mana bu holatda b degan narsa keldi. Qaranglar, i1'da biz b'ni kiritgan edik. Mana i1'da bu i1 aslida mana mana bu yerdan qarashimiz kerak. i1'da b'ni kiritgan edik. Xo'p, i2 ni berib yuborsak, bu yerda hozir mana s harfi ketdi. Xo'p, bularni farqi mana shunda. Identity HashMap bilan HashMapni farqi aynan mana shunda. Demak, Identity HashMap keylarni taqqoslash uchun mana bunaqa tenglikdan foydalanadi. HashMap, linked HashMap va boshqalari aynan mana bu equals metodidan foydalanadi ekan. Xo'p, endi mana bu ikkita metodni ishlatib ko'rmasak bo'lmaydi. Ya'ni mana bu remove degan. Bundan hozir juda bir qiziqarli holat bo'ladi. Mana mana shu hozir bitni olib tashlasak-da va mana buni ishlatib ko'rsak, ya'ni remove 101 deb yozamiz. 101 keyni berib yubordik. Lekin u bizga hech narsani remove qilmadi. Sababi 101 ni hali bu topmadi. Biz remove qilishimiz uchun ana mana shu obyektni o'zini berib yuborishimiz kerak. Mana bu holatda u remove qildi. Endi qaranglar, agar i2 ni berib yuborsak, i2 bizda s harfi edi, mana s o'chib ketdi. Xo'p, keyingisi contains key. Agar hozir contains key ni ko'radigan bo'lsak, bu yerda ham q
Kod dışına narsa. Az bu narsa false qaytaradi. Endi biz bu yerda hozir i1 ni berib yuborsak true keladi va i2 ni berib yuborsak ham true keladi. Xo'p, qolgan metodlarni o'zingiz ishlatib ko'rishingiz mumkin. Ular juda ham oson metodlar. Xo'p, biz tushunib oldikki, identity hashmap bilan qolgan hashmaplarni farqi oddigina mana shu ikkita narsada, ya'ni taqqoslashda ekan xolos. Identity hashmap bunaqa taqqoslaydi kalitlarni, qolgan hashmaplar equals metodi orqali obyektlarni taqqoslar ekan. Xo'p, keyingi darsimizda yana maplarni o'rganishni davom etamiz.